Bir oğlan bala tug'ilsa 2 yaşar u 6 oygacha chaqaloq deydi. 2 yaşar u 6 oygacha aytadi chaqaloq. Chaqaloq deb atalishining sababi 2 yil 2 yil 6 oyda radoat hosil bo'ladi. Radoat degani bizni mazhabda o'g'il bola, qiz bola o'z og'zi bilan ona ko'ksidan bir qoltim tomog'idan o'tqizsa radoat bo'ladi. Emizish sobit bo'ladi. Demak ikkov bir-biriga aka-uka opa-singil bo'lib qoladi. Ikkov bir-biriga abadul abadga nikohi harom bo'ladi. Shuni 2 yil 6 oy mobaynida bo'ladi. 3 yoshga kirgan bola emsachi, razoat hosil bo'lmaydi. 4 yoshga kirgan odam emsa ham razoat hosil bo'lmaydi. 2 yashar u 6 oygachasin chaqaloq deydi. Ikkinchisi 2 yashar u 6 oydan 12-13 yoshgachasini otini sabiy deydi ana. Norasida deydi fors tilida. Birodarlar, sabini, go'dakni hukmi jinnini hukmi bilan barobardir. Yosh bolani hukmi jinnini hukmi bilan barobardir. Azon aytirish makruh, takbir aytirish haromdir. Azon aytadi-ku masjidda, shuning yosh bolaga aytir bo'lmaydi. Ovozi rasta bo'lmagan ayol kishini ovozini eslatish mumkin. Undan tashqari sabi bilan tuzilgan shartnomalar, sabi bilan qilinayotgan savdolar botildir. Go'dakka narsa sotib bo'lmaydi. Go'dakdan narsa sotib olib bo'lmaydi. Va go'dak zomin mastur. Zomin mastur. Akajon, mana shu choynagingizni bir ko'ray deb men olsam. Choy bu odam choynak sotayotgan ekanlar. Qo'limga oldim choynakni. Bitta ko'ray deb oldim-u, ammo qo'limdan tushib ketib qoldi. Sindi choynak. Men narxini berishim vojib bo'ladi. Chunki meni qo'limdan sindi. Endi go'dakni qo'lda sindi, sizachi. Amaka choynak sotayotgan ekansiz, choynagingizni bitta ko'ray deb oldi-yu qo'ldan tushib ketdi. Uni kim to'laydi? Sotuvchini o'zi to'laydi. Chunki o'zida ayb go'dakni qo'liga narsa berib bo'lmaydi.